Rahim, men Muavun Abdurahmon, men viloyat Qunduzdan, qariya Dorman Batashdan. Bizga biz shuna shu shu muassasa turk do'st birodarlardan bizga quduq qazildi. Biz çok ko'p tashakkur qilamiz. Biz bo'lsa shu madrasa jomiga shu biz bir ko'p zaruratimiz bor edi. Ko'p biz mardim ana shundan pasman biz quduq bizga qazib obisi berdi. Biz hammasiga ba'zi duvaram biz xohish qilamizki do'st birodar Turkiyadan bizga duvaram ko'mak qilsa. Bizga ko'p tashakkur qilamiz biz. Quyosh muassasalaridan biz ko'p tashakkur qilamizki bizga ko'mak qilibdi. Xolaymizga duvaram bizga ko'mak qilsa tashakkur. Urfadagi turk do'st birodarlarimizdan ham tashakkur etamiz. Mana rais nazaridan ham bizga tashakkur etamizki bizga zahmat chekibdi.